Tezkor xabar. Andijon viloyati Shahrixon tumanidagi kasalxonada 11 fevral kuni portlash sodir bo'ldi. Ta'kidlanishicha, hodisa soat 11:30 da Qoraqo'rpa mahalla fuqarolar yig'indagi tibbiyot punktida gaz havo aralashmasi chaqnash sabab sodir bo'lgan. Hodisa oqibatida dastlabki ma'lumotlarga ko'ra 7 kishi jarohatlangan. Halok bo'lganlar haqida ma'lumot hozircha olinmagan. Ayni damda voqea joyida Favqulodda vaziyatlar vazirligining viloyat boshqarmasi qutqaruvchilari ishlamoqda.